O'rdakda laylakka bas qilaman deb buti ayrilib ketgan, ko'rgansizlarmi? Biron shunaqa bo'libdi ekan. Biza без начёс Evokor olib kelganimizga katta gapirayotganman. Qashqadaryoga faqat manga bor. Chunki man katta partiya sotib olaman, manga заказ uchun keladi. Qoliplari katta, bort qalin. Kerak bo'lsa, начёс liklaringizdan material ham qalin. Kimdir topib kelibdi ekan, shu maxsus sotgandan sotay, reklamasi bepulga bo'lyapti deb topib kelibdi. Ana orqasi suv shimmaydigan начёс li emas. Размер chasi bitta qaranglar. Mana topib kelibdi ekan. Klient olganda mana norozi bo'lib kelgan orqalari. Mana olib keldi, bu yoqda ko'rsatib bitta. Sizga turishini qaranglar. O'zinikini olib tashladik. Чёткий na qilib orqa oldilari bilan menga olib kelman, o'zim ko'rsatay, yomon videoga olaman deb. Uni qaranglar turishlarini. Полный hamma joyini yopib turibdi. Buning ichiga полка to'shashni umuman hojati yo'q. Ha. Bir kishi aytdiki, tay oldin начёс lisini maqtovdinglar, oldin начёс lisi zo'r edi. Bunaqasi zo'r emas edi, chunki bu yo'q edi. Buni qarang, manaki, mana bu joyi ham o'zini липка lar bo'ladi. Липка lar ham bunaqa joyi yopishib turadi. Agar shu hamma joyi bo'lsa, gilamni mana shunaqa qilib yulib taylaydi. Undan ko'ra ana shu joychasini olib qo'yasiz. Turishchasini ko'ryapsizmi? Orqa tarafiga qaranglar. Negativ jonlar, sizlar olgan полик laringiz ham bunaqa tushmaydi, sizlar sotadigan полик laringiz ham bunaqa hamma joyini qoplab olmaydi. Sog' shavet, omon shavet, o'rdakjonlar.